Bu yerda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Galing, xizmat. Короче, trekkerim bor. Yaqinda oldim. Shuni bir to'xtatib berjakman. Bo'ldi. Nimalarni taxlab berish kerak? Keling, ko'rsataman. Premier ekan, a? Bo'ldi, taxlab beramiz. Mana ko'rsangiz, eldilari dim yotmang debdi. Shunday o'zgartirjakman. Keyin цвет ini ham o'zgartirish kerak. Rangini, kuzovni rangini. Xo'p. Keyin oynalardan qaraytirib, dimni tuzatish kerak. Minganda chiqqan makinasi kuchlarni taxlaysiz. Zina ko'p beramiz, порог larimiz bor. Ichlaridan dim shikka deb berasiz. Xo'p. Shoyat. Bo'ldi. Keyin orqalaridan. Короче, shaharda bir bo'lsin. Bo'ldi. Dim shikka bo'lsin. Bo'ldi, bir dona atib beramiz. Ava, bir dona bo'lsin sizga. Xo'p. Ranglari bilan o'zgartirsak, taxminan 3000 dollar atrofida bo'ladi. Komfortining eng bog'i. Ha, shunday. Yaxshimisiz? Rengi shart emas. Rangi shart emas. Yo'q, O'zi rangi rangi shart. Qimmatdan asosiysi 2000 dollar atrofida rangi chiqadi. Bo'ldi, rengi Qolgan shart. narsalarni taxminan 1000 dollarlarga taxlab bersak bo'ladi. Oldini, orqasini hammani aytganingizni taxlab beramiz. 1 soat vaqt bersangiz bo'ldi bizlarga. Eng ostida kelib. Asa 1 soat, 1 soatga kelaverasiz, kutamiz. Yaxshi.